Bashkent Residence qanday qilib xonadon sotib olish mumkin? To'rtta asosiy takliflarimiz beryapmiz. Bu yurtdoshlarimiz uy joy qiymatini, shu xonadon qiymatini 100% mablag'ini oldindan to'lash sharti bilan sotib olishlari mumkin. Bunda yuqori chegirmalar amal qiladi bunday holatlarda. Ikkinchi turi bu ipoteka kreditlari hisobiga xonadonlarimizni sotib olishga imkoniyat yaratilgan, tashkil qilingan. O'zimizda o'sha Bashkent Residence sotuv ofisida tijorat bankini markazi tashkil etilgan. Shu yerda o'zida ipoteka kreditlari hisobiga xonadonlarimizni sotib olish imkoniyati taqdim etilyapti. Uchinchisi bu xalq tilida рассрочка deymiz. Ma'lum bir miqdorda boshlang'ich badalni kiritgan holda ma'lum bir muddatga bo'lib-bo'lib to'lash sharti bilan yurtdoshlarimizga xonadonlar sotib olish imkoniyatini taklif qilyapmiz. To'rtinchi uslubimiz bu eksperiment sifatida ikki xonali xonadonlarimizni boshlang'ich badalsiz xarid qilish imkoniyatini taqdim qilyapmiz. Ikki xonali xonadonlarimiz boshlang'ich badalsiz.